Erkak xiyonat qilgan ko'chadagi qizdan kechib, oilasiga qaytsa, u qizni unuta oladimi? Bilasizlarmi o'zi nimani qadriga yetish kerak? Eringlarni telefonini tekshirgan paytinglarda besh oltita har xil qiz bilan переписка si bo'ladiyu. Bugun xiyonatini ushlab oldinglar, kechirim so'radi, kechirdinglar, 2 kundan keyin yana boshqasi bilan, bir haftadan keyin yana boshqasi bilan, bir oydan keyin yana boshqasi bilan ushlab olyapsizlar. Unaqa erkakni kechirsanglar bo'ladi, chunki sizlarni sevadi, boshqalari bilan просто o'ynashib qo'yadi. Quloqni qara. Lekin eringlar xiyonat qilmasdi, sizlarni sevardi, mo'min qobil bola edi. Riski hayotida bittasi paydo bo'ldi. Birinchi martasiga tavba tazarru, tavba tazarru dedi, kechirdinglar. Yana oradan vaqt o'tdi, yana o'sha qiz bilan yuryapti, yana o'shan bilan tutib olyapsizlar, yana kechiryapsizlar, uchinchi marta yana tutib olyapsizlar. Bolasini deb, xotinini deb, onasini deb sizlarga qaytdi, yashayapti, u qiz bilan gaplashmayapti qaytib. Lekin bu yog'iga eringiz xiyonat qilmay qo'ydi boshqa birov bilan. Bilingki, sizni sevmaydi. U qiz ko'nglida, sizga emas, aslida u qizga xiyonat qilmayapti. Tugadi.